Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalimizda birinchi bo'lsangiz, like va podpisasi tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bir odam falaj dardiga mubtalo bo'lib, to'shakka mixlanib qoldi. Yillar ketidan yillar zerikish, umidsizlik bilan o'tdi. Tabiblar uni davolashdan ojiz ekanliklarini aytib, uyiga qaytarib yuborishdi. Bechora Xudodan shifo so'rab, yig'lashdan boshqa chorasi qolmagandi. Kunlarning birida uyining shiftidan bir chayon tushib kela boshladi. Bemor esa joydan siljiy olmasdi. Chayon bemorning tepasiga kelib, uning boshiga bir necha bor nishurdi. Shu payt mo'jiza yuz berdi. Bemorning oyoq uchidan boshlab boshigacha bo'lgan tanasi jonlandi. Uning a'zolarida hayot boshlanayotgan edi. Uni jismining har tarafida shifo, sog'ayishlik alomatlari paydo bo'la boshladi. Bemor bir seskanib kuchga kirdi. Avval ikki oyog'ida turdi, keyin xonada yura boshladi. So'ng o'zi eshikni ochib, ahli oilasining oldiga chiqdi. Ular ko'zlariga ishonmay, chaqmoq urgan kabi esankirab qolishdi. Keyin bo'lgan voqeadan xabar topib, Alloh taologa hamdu sano aytishdi. Tabiblarga bu voqea haqida aytilganda, ular buni tasdiqlashdi. Chayon vujudida zaharli zardob mavjud bo'lib, kimyoviy suyuqlik vazifasini o'tashini, o'sha suyuqlik bilan falaj dardi muolaja qilinishini aytdilar. Har bir dardni o'z davosi bilan tushirgan va bu bemorni mana shu holda davolagan, bandalarga mehribon bo'lgan zotga hamdu sanolar bo'lsin.